O'yin og'ir kechdi. To'liq bosim bizga tomondan bo'ldi desam ham bo'ladi. Iroq jamoasini g'alaba bilan tabriklayman. O'zimiz jamoamizga nisbatan chempionatda o'zini yakka kurashlardan samaradorchi bo'yicha eng zo'rlardan o'yindan biri deb hisoblayman. Biz mag'lubiyatga loyiq masala bugun o'yinga nisbatan yani ishtamamen bo'ldi. Aniqsa standart zarbani ustunasiga tekkan Iroq jamoasida shu standartlardan bitta moment bo'lgan shu bu futbol endi qo'shimcha zarbada atamali mag'lubiyat inson boshqa nimasi o'zim bolalarimizga rahmat aytaman boshqa so'zim yo'q. Iroq jamoasi so'nggi haftadagi 2 o'yinda vafot etishida bir qarashda yaqqol ustunligi yo'q. Aynan nimalarga bo'lib turadi, neudobni sopernik desam ham bo'ladi. Bu o'zimizga maydonda ko'rib tursizlar-ku, baribir vaziyatlarni eng yaratish qiyin bo'ladi. Yaratish. Ayniqsa vertikal futbol standartlardan evaziga o'yin bo'lyapti. Shu Aral o'zini как сказать, o'zini taktikasini o'qiladi desa ham bo'ladi. Ras urib ketdim, значит. Hamma narsa Allohdan. Boshqa bizga omadimiz kelmadi. Omad bilan YouTube bilan mag'lub bilan yonmay yuradi. Omadsizlik omad bilan yonmay yuradi. Biz uralmadik, ular urib ketdi 94-chi va oxirgi minutda. Achinarli mag'lubiyat, o'sha gap so'zim yo'q.